Mani obunachilarimni fikri judayam muhim. Aka ukalarim, Gentra mashinasiga to'rt xil diska balon taqib berdik. Judayam tanlash qiyin bo'lyapti. O'zinglarni shaxsan fikringlar kerak. Masalan, ko'ryapsizlar, aka ukalarim, bunisi bir bo'ladi. Ko'ryapsizlar. Bunisi mana ko'ryapsizlar, ikki bo'ladi. Bunisi 3. Endi aka ukalarim, bunisini 4 deb aytyapmiz, ko'ryapsizlar. Endi Navruz vrachga o'zingni shaxsiy fikringni ayt. 3ga yetmaydi ukam, 3ga yetmaydi. Ishon. To'g'risi men o'zim ham ikkilanib qoldim. Hammasi bir-biridan zo'r. Endi javobini kommentariyada obunachilaringizga qoldirsangiz, qaysi biri zo'rligini shunga qarab o'shani tanlaymiz. Aka ukalar, именно sizlarni fikringlar muhim. 1, 2, 3. Обязательно qaysi biri yoqqan bo'lsa, ana o'shani mashinaga qo'yib, chiroyli qilib, paltavatsiya qilib yurishadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.